Assalomu alaykum. Ko'p insonlar duo qiladi, lekin natija ko'rmaydi. Nima uchun duolarim qabul bo'lmayapti deb o'ylamaydi ham. Buni sababi chunki siz duoda xato qilyapsiz. Bu xatolarni to'g'rilashingiz kerak. Birinchi sababi, faqatgina qiyin paytda duo qilasiz. Hammasi yaxshi bo'lsa, duo qilishni unutasiz. Ikkinchi sababi, shoshilasiz. Nega duolarim darrov qabul bo'lmadi deysiz. Uchinchi sababi esa yuragingiz bilan emas, faqatgina og'zingiz bilan duo qilyapsiz. Duo bu shunchaki so'z emas, bu ixlosdir. Agar duoni to'g'ri qilsangiz, duolaringiz albatta qabul bo'ladi inshaalloh. Bugundan boshlab duolarni to'g'ri qilishni o'rganing. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling hamda duolarni, ibratli hikoyalarni bizdan tinglab o'rganib boring. Assalomu alaykum.